Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Lingvistika va etimologiya bo'yicha chiqishlarni davom ettiramiz. Hayvonlar mavzusida bugun jonivor, jonivor, animal, hayvon, hayvon, ari, ayiq, bo'ri, yo'lbars va hokazolar. Tovuq. Endi kecha savol qo'ygandim, savol bo'yicha balki oxirida gaplasharmiz, balki boshqa kunda, chunki u juda ham muhim. Chunki men ko'p kommentar oldim. Siz nimaga bunaqa savol qo'yasiz, nima uchun? Axir bu narsani nima uchun kerak bu? Juda ham ko'p odamlarda bu savol bor. Kimdadir bu savol yo'q bo'lsa, indamasdan qo'yish kerak, ignore qilish kerak. Bizni hayotimiz necha yillik, salkam 30 yillik hayotimiz. Kim dedi? Qaysidir shaxs, u shaxs emas, u lider biz uchun va tarixiy shaxs u. Va uni qilgan ishlarini gapirishga haqqimiz bor. Bugunimiz bu, kechagimiz ham emas, hattoki o'shani davom etib kelyapti. Va bundan qancha odamlar kimlardir manfaat topgan, kimlardir aziyat chekkan bo'lishi mumkin bu boshqaruvdan. Nima uchun? Vaholanki, agar biz o'tgan prezidentlarni analiz qilmasak, hozirgi bugungidagi kundagi prezidentlar ham o'ylaydiki, ha, hozir bir balo qilib ishimni bitirib İş bitkinçe, iş şekloydan ötkingece, ki hiç kimde işi yok degen gap bulması gereydi. Tarih boholaydı. Her kende liderdi kigen işlerini. Siz ahiratınızı oylasanız, elbette bir yerde, nima deydi, trollar küçüğü yaptı. Men hozir bir tane narsani aytsam, sizlerde realni cognitive dissonance hosil bo'ladi. Mesela men aytdim ha. Gitler haqida. Biz o'ylardik, ha Gitler o'lgan, urushda oxirida o'ldirilgan, o'zimizni o'ldirgan, umuman hayot to'xtagan. Stalin o'zini ajali bilan o'lgan. Aksincha, Stalin o'ldirilgan, Gitler umrini yashagan. O'tgan prezidentlar, hozirgi prezidentlar ham, masalan, kimdir menga Karimov aytsa-da, Karimov tirik desa, men hayron bo'lmayman. Nima uchun? Nima uchun hayron bo'lishim kerak? Chunki men ko'rganim yo'q uni, murdasini. Men vrach bilan turganim yo'q, yonida turganim yo'q. Vaholanki, ha, hamma shunaqa marosimlar bo'ldi-ku. Nu bo'lsa nima bo'pti? Hozir dunyo sahnaga aylangan, tushunyapsizmi? Bu 1000 yildan beri pravitelistlarni qiladigan ishi. Men sizga aytdim, bir necha yil oldin ofitsialni o'lishidan 3-4 yil oldin juda ham chiroyli axborotni manipulyatsiya texnologiyasini ishlatgan edi o'zi uchun, ya'ni o'zini kasal deb e'lon qilgan yon atrofidagilarga. Bilmaydi-ku kim qayerga ishlaydi, oppozitsiyaga chiqib ketgan bu narsani. Rosa oppozitsionerlar, yo'q, u kasal, o'ladigan kasal dedi. Rosa pishirdi, u tomosha qilib o'tirdi. Keyin birdaniga Putin bilan yosh yigitlardek salomlashib ko'rishdi, hammasi ketib dami chiqib ketdi. Ko'rdingizmi? Bu g'arb texnologiyasi. Avvaldan bor narsa bu, 1000 yillik texnologiya. Va holanki hamma pravitellar uje artistlar dedim. Nafaqat u o'lmagan, balkim milliardlab dollarini hali ham kontrol qilyapti. O'shaning uchun haykallar qurilyapti. O'shaning uchun trollar unga uni uchun ishlayapti. Deyish mumkin. Meni shubham naborot, mana shu kommentlardan keyin u trik degan narsaga ko'proq ketyapti. Men o'zim xulosa qilmayman. Matematik model xulosa qiladi. Ya'ni o'zgaruvchilar, o'zgaruvchilarga ta'sir qiluvchi koeffitsientlar, ularni qo'yib beraveraman. O'sha trollarni ham asl maqsadini bilaman men. Tushunarlimi? Men psixologiya bilan shug'ullanganman va uni instrumentlari va maqsadlari hammasi men uchun juda ham oson, chunki ular ustozlarini o'qitganman men. Va ular qanaqa ishlaydi va lug'atlari qanaqa, o'zini misolchi ayolning nomidan chiqishlar, bular oddiy narsalar hammasi. Bularni qo'yib boraversam, naborot u trik, u nafaqat trik, milliardlab dollarlarni hali ham boshqaryapti degan xulosa ko'proq ko'payapti menda, tushunarlimi? O'shaning uchun men hayron bo'lmayman, menda cognitive dissonance hosil bo'lmaydi, chunki men odamlarga ishonmayman. Lekin odamlarni tekshirish orqali uni haqiqiy maqsadini men ko'rib, o'shani analiz qilishim mumkin. Masalan, ha, toshlarni tekshirganda u gapirmaydigan narsalar. Ha, odamni tilni tekshirgan gapiruvchi narsalar u. Lekin ularni gapiruvchi obyekt sifatida qaramaganman-da men.
bir ihtiyar çıkarken tavuşlarını teşirgen ben. Yani ula ateylep çıkarmayken. Bir yerden fazla ateylep gapir yaptı. Lekin maksadı başka. Şundan ben kuru olamam. Siz ahiratınızı oylasayız bu miydi mi? İnsan tarihi şahslar hakkında gapiradi. Her doim gapirgan. Napolyon diyem gapiradi. Timur diyem gapiradi. Bugün biz trik adamlar hamamız şunu tahsirde bo'lganmiz. Hamamız. Nimaga gapirmasligimiz kerak? Otangiz ham gapirasi kerak bo'lsa. Tushunarlimi? Ana narsani men ukamga tashab ketdi, menga tashab ketish kerak edi shu nimasini. Men haqqim bor edi deb hozir ham uyingizda bitta voy gaplashasiz. Xuddi siz gapirasiz, nima keragi bor? Siz oxiratingizni o'ylashingiz bo'lmaydimi? Ko'rdingizmi? Bu bular tagida nima yotdi? O'shaning uchun sizlar bildirib qo'yyapsizlar haqiqiy narsani yashiraman deb turinglar. Ko'proq ma'lumot beryapsizlar menga. Tushunarlimi? Hayvonlar gapirmaydi, lekin gapiradi degan gap. Hamma narsani men kim bo'lsa o'sha kechagi savol qo'yganda ba'zilar aytdi, odamlar men aytdim, prezident hech qachon konkretni palonchini qama, qiyna, o'ldir deb buyruq bermagan. U bostir, kontrol jo'skiy. Daje baqirib jahli chiqib ketib o'ldir desa ham bu o'sha narsani bajarish kerak deb tushunish kerak emas. Siz o'zingiz ham ukangizni urushib qolsangiz telefonda o'ldiraman seni hali ki qo'limga tushkuningiz. Bolalaringizga ham aytasiz. Bu narsa bu og'izdan chiqqan so'zni shunday bajarish uchun asos deb olish kerak emas. Hatto prezident bo'lsa ham. Chunki u konstitutsiyaga to'g'ri kelmaydi. Lekin shuni xohlaydigan odamlar bor. Shuni xohlaydigan kuchlar bor. O'sharni bostir. Birinchi uni qo'rqitishgan, vahima qilishgan, vahimaga chiqqandan keyin bostir degan bundan foydalanadigan kuchlar ana endi bizga ruxsat bo'ldi ofitsialni deb turib o'sha ishlarni qilgan. Tushunarlimi? Bu hammasi tilda orqasidan, tilni tushunmaslik va emotsiyani boshqara olmaslik natijasida. Odam men aytdimki, har qanday liderni xavotirlangan narsasi uni hukumatiga qarshi xavf. Tushunarlimi? Men shahar hokimi haqida gapirdim, boshqa hokim. Bu har doim bo'ladigan gap. O'zini qarindoshlari, o'zini o'g'illari otasini o'ldirib o'rniga bo'lishi. Bu hokimiyat jo'ski. Jo'ski, hattoki boshqa hukm qilganda beshikdagi bolalarigacha qirgan. O'qinglar tarixni. Beshikdagi erkak bola bo'lsa ham o'shani ham o'ldirgan odamlar, mullalar hech kim ishlasa demagan. Chunki nima uchun? O'sha bolani qora qilib turib, bu haqiqiy hokimiyat deb turib, odamlar o'shani ko'tarib ergashmasin degan. Tushundingizmi? Siz hokimiyat psixologiyasini o'rganing, menga bunaqa narsalar yozishdan oldim. Siz o'ylang, bugungi tarixda yozilayotgan narsalar, bugungi hokimiyatda o'tirganlar o'ylash kerak. Ertaga men hatto ketganimdan keyin meni yo la'natlaydi, yo menga duo qiladi. Bugungi ishimga qarab degan xulosa qilish kerak. O'shaning uchun ham kerak. Siz menga oxiratingizni o'ylang. Hali ayol kishining nomidan trollchilar. Siz ustozingizga ayting, ustoz o'ylagan narsani men oldin o'qitib qo'yganman o'shlarga. Tushundingizmi? Tushunardim. Hayvon gapirmaydi, lekin gapiradi deyishimiz ham mumkin. Tushunarlimi? Masalan, sperma haqida gapirdim. Haligi spermani ishlab chiqaradi bittasi degani bilan u bitta hattoki bitta oqsil uni tarkibidagi bitta oqsilni butun laboratoriyalar qila olmasligini men sizlarga tushuntirdim. Demak, u ishlab chiqaradi sperma desa, u demak u butun dunyo olim laboratoriyalaridan ham ming marta kuchli degan gap emas bu. Uni aloqasi yo'q. Ya'ni u mehnat mahsuli emas. Yoki uni ongli faoliyatini mahsuli emas kodlash hayvonlarda, tushunarlimi? Ular inherent, ya'ni nima bo'lib qolgan, meros bo'lib qolgan o'sha tabiiy nimalar, chaqaloq tug'ilganda onasini ko'kragini o'zimdek izlab topadi. Og'zini emadi. Biroq og'zingni tortgin, qo'ling bilan nima qilgin deb ishlasan o'rgatmaydi. Tushunarlimi? Yo boshingni bu tomonga qilgan, boshing yopalab bo'lib qoladi demaydi. U hammasi bu tabiiy holatlar. O'sha biz bizdan bir dastlab tabiiy kommunikatsiya xuddi hayvonlardagiga o'xshagan bo'lgan. Og'risa yig'laganmiz, ataylab yig'lamaymiz biz-ku. Endi imaverim og'ridi, yig'lashim kerak deb turib planni qanday yig'lardi? Ha, deb yig'laymiz-ku. Ovoz o'zidan o'zi keladi. Hattoki xursand bo'lganingizda kulishingiz ham, men kulishim kerak edi demaysiz, anekdot aytyapti, kulishim kerak deydi hozirgi paytlarda. Agar mehmon sizni mehmonga chaqirgan odam anekdot aytsa, siz noqulay bo'lmasin, ha ha hu hu deb kulib qo'yasiz agar kulgingiz kelmasa. Bu ongli qilish, lekin asosan kulish, yig'lash bu emotsional holatlar. Daje bir-biri bilan kommunikatsiya qilish basic, ya'ni juda ham
juda ham sodda kommunikatsiya har doim bo'lgan, hayvonlarda ham bor. Masalan, farq nimada? Hayvonlarda kommunikatsiya juda ham chegaralangan va u kombinatsiyalari birinchidan son jihatdan kemishgan. Kim ular real vaqtda real narsalarni ifodalaydi. Bitta harakat yoki tovush bir xil narsani ifodalaydi. Uni kombinatsiya qila olmaydi, yasa olmaydi. Odam cheksiz infinite yani cheksiz lekin diskret cheksiz. Endi cheksiz deganda vaqti umuman chek yo'q emas. Pastli cheksiz so'zlar yaratish mumkin. Hozir hech kim sana olmaydi qancha so'zlardan masalan 20 tami, 30 tami, 35 tami harflardan so'zlar, so'zlardan gaplar, gaplardan ma'no qancha yasash mumkin hech kim hisoblamagan. Diskret cheksiz gaplar yasash mumkin. Tushunarlimi? Demak, bu faqat insonga xos. Keyin hayvonlar aytdim, real holat, real vaqt, makon va zamonda o'sha joyda bo'lish kerak. Masalan, shu joyda bir joy og'risa dodlaydi, shu joyda xursand bo'lsa nima qiladi? Shu joyda o'tgan narsalar uchun qayg'urmaydi, yo xursand bo'lmaydi, kelajakni o'ylamaydi. O'lishini o'ylamaydi, o'lishib o'laman demaydi. Tushunarlimi? Bu vaqt bo'yicha, makon bo'yicha, zamon bo'yicha, demak, o'tmish va kelajakni o'ylamaydi. Makon bo'yicha ham bu boshqa joydagi narsalar haqida o'ylamaydi. Shu yerdagi narsani o'ylaydi. Tushunarlimi? Va hokazo. Shu hozir ko'rib, eshitib turgan narsalar. Demak, hayvonni gapirishi degani bizikidan farq qiladi. Biz ham dastlab o'sha boshimiz, ikkala qo'limiz barmoq hali ishlamaganda u bo'lgan. Ana undan keyin ongli ravishda sistemalashtirilgan bu narsa. Sistemalashtirib kodlangan. Inson tomonidan kodlangan. Ya'ni mana barmoq bu 3, mana 2, mana 1, mana 5, mana 10. Demak 10 eng kattasi, eng kam bo'lmaydigan. Demak bu 10 qo'l. 10 qo'lni nima qilsak bu 10 tomon. Chunki sanashda 10 qo'lingiz ishlaydi-ku har doim 10 qo'l. Nima uchunligini aytaman. 1, 2, 3 deb kelgansak, bunisiga o'tasiz. Bunda eng kattasi tugaydi, 10 tugaydi. Demak 10 tomonni g qilsangiz 10 bo'ladi. Nima uchun 10 r deyilgan tomonimiz? Chunki yuragingiz bu tomonda, bu tomon bilan urushadigan r bu urushish, jang qilish, agressiya tomon. Hammasini tabiiy asosga ega. Meni nazariyam. Men nima asoslaganman? Lekin hozirgi mavjud nazariya birinchidan tovushlarning ma'nosiga ega ekanligini bilmaydi va uni tabiiy asosga ega ekanligini ham bilishmaydi. Uni bu narsa hali qilinmagan. Bu original ish va bu ish tajriba yordamida birinchi marta qilingan. Tushunarlimi? Demak, jonivor jon degan j o'sha cho'janing kazisi on unda i demak uni u o'sha harakat to'g'ri davomiylik i dedim-ku. Joni demak jonli desangiz ham joni desangiz ham faqat l faqat taking place yoki joylashgan degani. Joni jonli degani bir xil. Demak jon i davom etadi. War degani oni teskarisi. Agar ur bo'lsa war bo'ladi yoki er bo'lsa ver bo'ladi dedim-ku. Öl bo'lsa yoki vol bo'ladi dedim fransuzchada uchish. Tushunarlimi? V teskarisini bildiradi chunki daraxtdan olingan dedim-ku. Daraxt qarama-qarshi tomonga shamol bo'lgan bo'lar-ku. Demak orni teskarisi or o baland r qilish ya'ni balandni ko'tarib qo'yish or bo'ladi. Osib qo'ygan narsa or. O'shaning uchun dor d tana, tanani or qilib qo'ysangiz dorga osildi deydi. Tushunarlimi? Dor degani tana baland qilib ko'tarilgan, ya'ni dor degani. Endi orni vor qilsa yerda bo'ladi. Jonli narsa yerda ekanda, yerda harakatlanuvchi jonli narsa. Nima uchun yerda deyapti? Chunki o'lgandan kessa haligi qo'ydi molni so'ysa yo hayvonni so'ysa osib qo'ygan chunki boshqa hayvonlar kelib yeb ketganda u birdaniga ovlab kelgan o'sha to'ng'izni go'shtini bir kunda yeb qo'ya olmaysiz-ku. Uni yerga qo'yib qo'ysangiz hayvonlar kelib hidiga kelib yeb tashlaydi. O'shaning uchun har doim osib qo'ygan. Hozir ham to'ylarda hayvonlarni so'yadi qassoblar darrov osib qo'yadi. Ham uni kesish ham osonda yerdan kesish qiyin-ku. Osilib turadi. O'shaning uchun vor degani or osilgan, vor osilmagan. Dor d tana osilgan. Dorga osibdi deydi-ku. Dor desa o'zi osibdi demasa ham shu osilgan. Keyin uni nima qilishgan. Demak vor yerdagi tushunarli, ha? Demak yerdagi bo'lsa endi janavar deydi nimadan? Janavar degani hind tilida, ya'ni or d
aksent bilan aytilishi emas, janavar hind tilidagi. Ar bu gorizontal, bir o'lcham, ikki o'lcham, uch o'lcham. Ya'ni ketmaydi degani, o'sha odamlar bilan birga yashaydigan uy hayvonlari degani. Jonivor osilmagan yerdagi degani, osilgani go'sht bo'lganda osiladi. Janavar hind tilidagi bu ketmaydi, odamlar bilan birga yashaydi. Mana hozir ham mollar ichida yuradi-ku odamlar. Juda qiziq. Animal a harakat n i i odamning shakliku tikka turadi. Tikka turmaydigan degani n i. Mal degani m e ga al aslida degani. Agar odamga nisbatan aslida kimdan al xorazmi otasidan nisbatan al aslida bu dastlabki a harakat bo'lib to'xtagan-ku chunki. Demak mal bo'lsa asl holatida qolgan va harakatlanuvchi n i i emas. I tikka turadi-ku odam. Bu animal ekan. Hozir mal degan so'zni yomon so'zda ham ishlatiladi. Malware deydi. Yomon programmalarda hali sizni programmalaringizni buzadigan programmalar bu malware deydi. Yomon yoki vrachlarda odamlarni o'ldiradigan vrachlar bor. Haqiqiy maniak doktorlar bor-da, haqiqatan shunaqalar bor. Ularni mal practitioner deydi. Londonda bittasini ushladi. Nechta ham 40 nechta odamni o'ldirgan ekan. Medsestrasi sotib qo'ydi oxiri. Hayron bo'lganda, o'shanga tushganlar o'laverganda, u o'ldirishni yaxshi ko'radigan maniak ekanda, u odamni shunaqa kasalliklari bo'ladi. Demak, mal degani yomon degani, ya'ni m ega al aslida qanday bo'lsa shunday, ya'ni tarbiya ko'rmagan. Tushunarlimi? Masalan, odamda ham hayvonlarning ichida katta bo'lsa, xuddi hayvondek bo'ladi. Odam tarbiyasini olmasa-da, mal deysiz. O'shaning uchun mal degani animal a harakati uchun n i odamga o'xshab turmaydi. Mal o'zi asli qanday bo'lsa shunday, o'zgarmagan, tarbiyalanmagan degan animal. To'g'ri. Endi hayvon. Hayvonni bilish uchun biz ayvonni bilishimiz kerak. Ayvon hammada bor, hozir issiqda ko'pchilik ayniqsa haligi hovlisi borlar ayvonga chiqadi. Hozir cho'ylarda damlab olib, hozir anaqa qilib usti yopiq, ayvon tagida so'ri o'tirishadi. Juda chiroyli nimalarni, bedonalarni bu narsa osib qo'yibdi, nima qilib. Endi ay bilasizlar suvni holati yer tekislik pas. Tushunali? V on degani on bo'lsa ustida bo'ladi. Von bo'lsa uni tagida bo'ladi, tushunarlimi? On ustida V teskarisini beradi, von teskarisi bo'ladi, ya'ni uni tagida bo'ladi. Demak, yerda nimanidir tagida bo'lsa, u ayvon ekan. Endi shu ayvonni chegarasi H, masalan, onani cho'zilish chegarasi xona deganimdek, uzalish chegarasi. O'sha ayvonni chegarasi H ayvon ekan. Undan tashqarisi hayvon emas ekan. O'sha aynan ayvonni tushuntirdim. Ayvonni o'sha chegarasi undan chiqib ketmasa u hayvon ekan. Shuning uchun ham u yerda turadigan narsani hayvon deydi. Panjarasi bo'ladi, tushunarlimi? Juda ham qiziq. Yana nima bo'lmasam, yana bor endi hayvon arab tilida ham hayvon o'sha narsa. Ari. I bu nayza hamda i uzun narsa dedim-ku. O'shaning uchun ariq deydi, i davom etaveradi, q qotib qolganda i bo'lganicha. O'shaning uchun uzun davom etaveradi. Ariq. Ari degani ar demak chiqadi, a harakat r uni chiqarilishi. A harakat r o'sha harakatni amalga oshirgan chiqish. Agar odam chiqsa dar bo'ladi. O'shaning uchun eshikni biz dar deymiz. O'shaning uchun modar deymiz. Odam chiqadi, d odamda tanada odam ar bo'ladi, chiqadi onani qornidan, tiq ketib chiqib ketadi. O'shaning uchun dar deymiz, eshikni ham dar deymiz. Endi dani qo'yaylik, odam yo'q bu yerda. Ar i chiqyapti, nayza chiqyapti. Tamom aslan. Ari demak nayzasi bor, nayza chiqaradigan narsa ekan. Tamom aslan. Endi yana nima? Ayiq. Ay ko'rish, maymunda ham aytdim-ku, m odamga o'xshab, ay ko'z-ku, ko'rinish ham-ku, qarashi o'shani boray kelay, uni qilay deysiz-ku, nima qilish kelajakda, nima qilmoqchi bo'lsangiz, birinchi ko'radi, ular kelasi zamonda ham ay dedim. Endi ay ko'rinadi, i tikka. I qa doim, doim tikka bo'laveradi, bo'la oladigan narsa ekan. Mushuklar ham hayvonlar ham bunday sakraydi, ikkalalarini qiladi, yana tushadi. Otlar ham bunday bo'ladi, tushadi. Lekin ayiq tikka tura olar ekan, bemalol, uzoq vaqt. Permanent. Pasti doim. O'shaning uchun i doim q qotgan.
ayık, şunarlı, bürü, ürü, ört, çukur kazış, ört, pes, r, ört kılış, çukur, öre kılas ku. İ, içi de, b, buladı. Bürü uşa yerde, üniversal kovulatır, uş diye şeydikken, bürü. Şimdi yol bas, yol nama, ye, su, o, su da peske akışı. Su peske toğru akadı ku. A, Oşa joylaşken nesane suunda pes kalkan joy çizik bu paralı yol diyemiz ekan suunda kalkan joyları mesela tepeden de adamdan ahiret kalmasa yol bu paralı ekan yol yani çizikler deyken ekan suunda o su ye o bugün joy le joy da orna yol yol demek oşa yol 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 bolade art yani ya o'sha yo'l yo'lda olib yurar ekan o'zida как будто u yursa birga yurar ekan tanasini rasmi ku. Endi maymunda aytdim m insonning holati m holati bu. O'shaning uchun men man ingliz tilida ham men man fors tilida ham o'zbek tilida ham men man hammasi bu odam degan. M holatda chunki m ay degani odamdek ay ko'rinadi. M ikkala qo'li ku o'zi. U ne? U svobodni ku ne emas, erkin emas. Yani qo'lida bir narsalar qila olmaydi, odamga o'xshab yaratuvchi emas degani, tushunarlimi? Endi qush. U pasayishi shatana. Yaqinlashsam dedim, pasayisham dedim. O'sha pasaymasligini qotib qolishi qush ekan. Tepada pasaymas. Lug'oy narsamni qo'yib yuborsangiz, pastga tushib ketadi, u bo'ladi. Tana ush bo'ladi, lug'oy tana. U ushdan uş bolıştan katıp kalışı kuş eken. Yani Osmanlı gerekli vakti için düşmeyi durur erken. Kuş eken. Cüdeyem düşünerdi. Tavuk. Tederakt. O pes. Ve tezgahisi. Demek derakt üstü de bularken. Kin uqı. U pes. K doyum. O belent. K doim bo'lgani uchun, qotgan bo'lgani uchun oq deymiz yulduzlarni. Endi u q bo'lsa yer bo'ladi-da, past bo'ladi. Yerda qotgan doim asosan yerda bo'lar ekan, lekin daraxt ustiga ham chiqar ekan. Tovuq ekan. Tushunarlimi? Tovuq bo'ladigan bo'lsa, undan keyingisi dongwu. Dongwu deganim endi d tana 10 g degani g bosh, 10 degani demek, D10, tanesi pes yemez, tanesi belen de ucu. Onu katta hayvanlar da yaptı da. Kellesi V, W, dakikada U okuladı. Yani kellesi U boladı, pes de. Ondan kellesi tepede boladı ki. Don U olsa demek, kellesi, tanesi pes yemez aslında. Adam yotsa, tanesi hem pes boladı da. O, tanesi pes yemez, yani turgan halatı da. Yani don bugan halatta yani de o bosa tenesi pes bolat de o ne bosa demek tenesi pes bu bugan halatta yani yok bugan halatta g w u yani fakat pes ki karagan don u degani ordudan turgan halatta yani boş pesteler bu hayvan eken çünkü adam ordudan turgan da boş belatta bolardı. Odam yotganda bosh ham pastda bo'ladi. A bu yerda aytibdi don degani d tana 10 pasaymaydi. Mana 5 4 6 7 8 9 10 10 kam emas dedim-ku, hammasi eng ko'p bo'lganchi. Ya'ni pasaymaganda d tana 10 pasaymaganda u pastda chunki n past emas. Past bo'lmaganda g boshi w u ya'ni bosh past, ya'ni o'rnidan tursa ham bosh past bo'lgan hayvonlar ekan. Tushunarli. Buguncha hayvonlar haqida nima qilib, nima savol bo'lsa beringlar. Menda uncha nima yo'q bunga. Nima deydi? Bu ataylar bir narsalar tanlamayman. Men o'zi prosta nima qilsam, savol bersanglar, o'shalar bo'yicha qilish mumkin. Menimcha buguncha yetadi. Salomat bo'linglar. O'ylab ko'ringlar mening fikrlarimni. Xayr.